tabassum elmurodova nogironligi sabab turmush o'rtog'i vafot etgach uch farzandi bilan uy joy qilishga imkon qila olmadi. boshpanasizlikdan qiynaldi hukumatimiz tomonidan insonparvarlik tamoyillari asosida olib borilgan siyosat tufayli ayol ham uch farzandi ham o'z xonadoniga ega bo'lishdi mana uylar berdi, bizda shunday kam ta'minlangan oilaga yordam berib nima qilish, pensiyalarga tusa <gär>, ilgari qayerda yashardingiz qanaqa sharoitlaringiz bor edi hozir qanday de. oldin sharoit juda qiyin edi bakalashkalar terardim so'rab o'tirardim, so'rabo'tirardim mikrorayonda bozorlarda -sor o'tirardim juda qiynalgan edim qanday qulayliklari bor yaxshi hamma sharoitlarimiz yaxshi mana suvlar bor gazlarimiz bor hammanisi yegin teginlarimizgacha qilib nima qilib boshqarib o'tiribmiz aka bugun tabassum opa ham uyi ham kichik bo'lsa-da tomorqasi borligini aytib faxrlanmoqda bu kunlarni men shutib orzu umid qilganman mana mana ish qilib oz bo'lsin agraдlarimizga xudoyim nasib etdi shulorga yetar kunimiz bor ekan mana yetdik tomorqangizga nimalar ekdingiz bugun bugun hozir o'tlarni yuvdim pomidorlar ekdim kechki bodring nimalar egib tashladim ishqilib hammasi yetarli darajada mana pastarg'om tumanida joriy yilda tabassum opa singari qirq to'rt nafar boshpanasiz uyga muhtoj insonlarga hamma qulayliklarga ega bo'lgan uylar qurib berildi shu kunga qadar uysiz hamda noturar joy obyektlarida yashab kelayotgan fuqarolarimizga berilgan ular hammasi bepul hech qanaqa to'lovsiz amalga oshirilgan ushbu ishlarimizni davom ettirish maqsadida mana yaqinda vazirlar mahkamasining ikki ming yigirma birinchi yil yigirma uchinchi avgustdag besh yuz o'ttiz yettinchi sonli qarorlari qabul qilindi bu qaror bo'yicha yakka tartibdagi uy joylarni rekonstruksiya qurilish va qurilish uchun davlat tomonidan subsidiya ajratish ko'zda tutilgan ko'rib turganingizdek mana shu qirq to'rtta uylarni loyihalari asosida biz kelgusi yilning yigirma ikkinchi yilni mart oyiga qadar bir yuz yigirmata shu loyihalar asosida subsidiya asosida uy qurish rejalashtirganmiz mutaxassislarning fikricha bu uy joylarning qurilishi tumanda tashkil qilingan bunyodkor obod davlat unitar korxonasi tomonidan qurilib muhtojlarga bepul berilgan kam ta'minlanganlar hamda chin yetimlar uchun qirq to'rtta uy joy bilan qurib o'z xohishimiz bilan homiylik asosida qurib bitqazib shu uy egalariga bepul topshirdik arzon va sifatli uylarga talab ham ko'pligi sabab tumanda yangi loyihaga qo'l urilmoqda ushbu biz turgan yer maydoni fazarg'on tumani elbek mahallasi yangiobod massivi bo'lib qishloq xo'jaligida foydalanilmaydigan yer maydonidan aholimizga qulaylik yaratish maqsadida to'rt sotixdan uch xonadonli saksonta uy joylar qurilishi rejalashtirilmoqda hamda ushbu rejalashtirilayotgan uy joylarni tumanimizdagi kam ta'minlangan boquvchisini yo'qotgan va doimiy yashash uy joylari bo'lmagan fuqarolarga ajratilishi ko'zda tutilgan subsidiya asosida va albatta ushbu ajratiladigan uy joylarda qulaylik yaratish maqsadida bog'cha va maktab qurilishi Oyla bir poliklinika qurishni bosh rejalari ishlab chiqilmoqda hozirda yaxshi niyat yarim mol deyishadi umid qilamizki tez orada bu o'zlashtirilmagan hududda yana yuzga yaqin oilalar xonadoni qad ko'taradi subsidiya asosida beriladigan <laughs> xonadon <laughs> sohiblarini doimiy ish bilan ta'minlash maqsadida tuman hokimligi tomonidan ularga mana shu turgan maydondan 25 besh sotixdan bir gektargacha yer maydoni ajratiladi bu kun chingiz norqulov bahodir shafiyev samarqand